Assalomu alaykum akalar, tuzukmisizlar, charchamay damlarni oldilar. Akalar, yangi partiya yukimiz keladi, mana ikki головка larimiz karburatorlar bilan keldi mana. Karburator, испаритель, головка. Adiz головка lar ham keldi alohida, vali alohida, mass nasosi alohida. Egilib turgan narsa shu narsa ekanda. Ammo temirichi. Mana shu temir. Vallar keldi mana, val. Korobka matslarimiz mana yangi partiya. Masl nasoslar mana holatlari ideal holatda. Hozir o'lchagan joyimiz yo'q-ku bizga o'lchagan. Bir olti valam mana. Aloqaga chiqib olsizlar, xudo xohlasa yaxshi narsalar.